Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Do'stlar, video ostiga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizni qilib yurgan ishlarimizni doimgidek birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Qani boshladik bo'lmasa, bu oldi ko'rinish fasadini jo'natmoqdamiz yana bir obyektlarimizga. Buni bir kvadratini 130 ming so'mdan hamma yog'i ichida qilib olganmiz. Qalinligi 0.35 qalinlikda, oqqa va мокрый bu ko'rinish oldi fasadi. Xudo xohlasa, qatirilib bo'lgandan keyin sizlarga video qilib YouTube kanallarimizga joylaymiz do'stlar. Do'stlar, sizlarga ham tunikafon xizmatini o'zi kerak deydiganlar uchun ham biz xizmat ko'rsatmoqdamiz. Bizning manzil Asakada, Ulug'bek ko'chada, Eski Xoyzavod mahallasida. Bemalol bog'lansanglar, biz adreslarini yana ham qisqaroq qilib aytamiz do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan uzoqlashmaymiz. Biz vodiy bo'ylab 130 mingdan 140 ming so'mgacha qilib bermoqdamiz. Agarda tunikafon kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma yo'g'i ichida qilib, vodiy bo'ylab qilib beramiz do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan keyingi obyektlarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat hammaga. Sizlar bilan Usta G'anisher bo'ldi.